Prado olmoqchiman. Haqiqatdan u meni ishimni bitqizadimi yoki qanaqadir imkoniyat menga olib keltiradimi yo'qmi? Miyani bo'shatish. Bizda kasha, o'sha kashaning hammasini stolga tushirish yoki bitta chelakka tushirish. Ichida quman bor, toshan bor, suvan bor. Endi bu orzu niyatlar maqsadga aylanadi. Va qilish mumkin bizneslar. Misol uchun hukkizni olganda bitta yeyishda yeb bo'lmaydi. Lekin uni agar so'yib qo'ysak, 1 yil mobayniga 200 kilolik buqani katta buqa, katta buqa bo'lib tashlasak, bor yo'g'i kunlik porsiyangiz 500-600 gramdan iborat bo'ladi. Oxirida o'sha 50 ming dollar qilinishi. Anglash va aniqlash. Bu kanban degan usul. Aslida anglash va aniqlash juda ko'p usullari bor. Shaxsan o'zim ishlatadigan usul kanban. Bu kompyuterlarda ham programmalar bor, misol uchun Bitrixda ham ishlataman, lekin sizga kompyuterda, telefonda bu programmani ishlatish hali vohli agar biror marta ishlatmagan bo'lsangiz. Birinchi o'rinda qog'ozda ishlatishni o'rganing. Shu vaqtgacha kerak bo'lsa, 1 yilda bir marta bo'lsa ham qog'ozda aynan kartochka bilan ishlayman. O'shanda maza qiladi odam haqiqatda. Bu vazifani birinchi o'rinda kechqurun qilish kerak. Boshlashdi. Bir kun mobaynida qilasiz. Ya'ni anglash va aniqlash. Birinchi, bizlar u yo'moqchimiz, Tailandga bormoqchimiz, boshqa. Miyani bo'shatish. Bizda kasha, o'sha kashaning hammasini stolga tushirish yoki bitta chelakka tushirish. Ichida quman bor, toshan bor, suvan bor, boshqa narsalar ham bor. Keyin ilab qo'yishimiz kerak. Bu filtr. Filtr deyishingiz mumkin. Hamma narsani bo'shatamiz, keyin har bittasini sezib ko'rib ajratamiz. Qani ketdik. Так, birinchi miyani bo'shatish kerak. Miyada bor narsani miyani bo'shatish. Miyada bor narsani hammasini yozamiz, hammasini. Hammasini. Mashina olmoqchiman, Malibu, ketdi. Nima fikr bo'lsa hammasini. Biznes qilmoqchiman, ketdi. Uy olmoqchiman, ikki qavatli bo'lsa zo'r bo'lardi. Ketdi, yozib chiqdingiz. Kvartira osaman zo'r bo'lardi. Uni ham yozib qo'ydingiz. Shlakoblok chiqarsammikan degan fikr keldimi? U ham chiqarib qo'ying. Yoki men baliq boqaymi? Uni ham chiqarib qo'ying. Hamma miyadagi biznes g'oyalar. Yoki siz biznesmen bo'lib turib, palonchi inson bilan muzokara qilaymi yoki sherikchilikda ishlaymi? Yozib qo'ying. Palonchi joyda palon narsa sotilayapti, uni olaymi? Yozib chiqing. Bir Dubaylarga aylanib kelmoqchiman, yozib chiqing. Xullas, har bittasi yozib, to'g'ri miyangizda hech narsa qolmadi. Bitta fikr g'oya yo'q. Nima haqida? Yoki misol uchun ichida birovga biror narsa qilishim kerak, ertaga ishga borib, xo'jayinim palon narsani qiber degan. Yoki misol uchun ishxonada palon inson bilan gaplashim kerak degani. Palon narsani sotishim kerak yoki ishlab chiqarishim kerak degani. Hamma narsa. Kimga nima siz qarzingiz bor? Kimga siz nimadir qilib berishingiz kerak? Nimani xohlayapsiz? Qanaqa biznes qilishni xohlayapsiz? Misol uchun ko'pchiliklaringiz menga murojaat qilib aytayapsizlar. Men tikuv sexim bor, yana qanaqa biznes qilsam bo'ladi? O, tikuv sex o'zi ham biznes. Rivojlantirish kerak buni. O'sha g'oyani qanaqa biznes qilsam bo'ladi? Palonchi pirojki ham sotib zo'r pul qilar ekan. Uni ham parallelni qilsammikan? Yoki misol uchun men mashinalarni sozlayman, yana kamazlarni sozlayman. Hamma. Xullas, sizda 1 soat vaqt o'tadimi? 40 minut vaqt o'tadimi? Endi menda miyada juda ko'p narsa, taxminan bir yarim soat 40 minut vaqt ketadi bo'shatishga. Men ham shu narsani qilaman. 1 yilda bir marta hech emas. Hammasini bo'shataman, keyin shunchalik bum bo'sh bo'lib ketadi, o'ylayman. Так, nimalar yana mana shuni yozmadim. Raz qarayman, yozilgan ekan. O, mana shuni menimcha yozmadim. Yozilgan ekan. Hattoki farqi yo'q, kuynak olishing kerak. Mana bu dugonamda palon narsa. Mana bu serialni haqida palonchi, pistonchi birovni aldadi. Hammasini. Bum bo'sh bo'lmagunchi. Mana hammasini qilib qo'ydi. Sizda 50tami, 100ta bo'ldimi? Balkim bor yo'q 20ta bo'lishi mumkin. Ketdi. O'shanda miyani bo'shatdik. Keyin ikkinchi kanban ikkitaga bo'linadi. Mana shular. Orzular va biznes g'oyalar va ishlashlar. Ya'ni
Nima kimdirga ishxonangizda qilishingiz kerak? Nima misol uchun qaysidir sizda biznes g'oyangiz bor. Nimadir ishlab chiqarishingiz kerak. Kimdirga bir narsani bitqizishingiz kerak. Misol uchun nima ish va biznes haqida bo'lsa, pul haqida bo'lsa. Mana shu yerga orzu niyatlar haqida mana shu yerga Tailandga borish, chiroyli shim olish, mehli shuba sotib olish, mashina olish, yoki shunaqa mashina olish, hammasini yozib qo'ying. Hamma narsa. Ketdi mana shu yerga ikkitaga bo'lib tashlaymiz. Faqatgina shunchaki bu gap bo'lmasin. Miyada o'zim qilib qo'yaman demaylar. Miyada o'zim qilib qo'yaman demaylar, chunki insonning miyasida juda ko'p narsa bor. Kompyuterdan ham kuchli miyasida, ongida, misol uchun pamet saqlanish. Hamma narsa saqlangan narsa miya ishla olmaydi. U balkim kimdirdi haqiqatdan bir umr miya ishlatish bo'yicha ishlangan bo'lsa, bizdan kim Davronbek Turdiyev deganlar, balkim bular uddala olishi mumkin. Men unchalik misol uchun miya bilan ilmim yo'q. Men oddiy ishlayman. Sizlarga ham shunaqa oddiy ishlashga maslahat beraman. Keyin nima qildik? Bo'ldi, bu уже sizga kerak emas. Sizda miyada hamma narsa bor. Endi bu yerda orzu niyatlar, orzu niyatlar, maqsadlar, nima qanday siz uchun kerak bo'lsa, shunday yozasiz. Bu yerda ish. Ish biznes. Ish biznes. Mana. Endi mana bularni olasizda birovga qilishim kerak. Biznes g'oya. Palonchi narsa qilishim kerak. Palonchi insonga qarzim bor. Palonchi insonga nimadir yetkazib berishim kerak. Bir oydan keyin palonchi insonga palon qilishim kerak. Tak, mana bu mashina olmoqchiman, bu yoqqa. Mana bu Tailandga bormoqchiman, bu yoqqa. Ikki qavatli uyni qurmoqchiman, bu yoqqa. Mazza qilib hammasini bu yoqqa. Xullas, mana shuni hammasini bo'shatasiz. Mana shuni hammasini bo'shatasiz. Bu biznes, bu orzular, bolalarimga kiyim olib bermoqchidim yoki misol uchun bolalarimni o'qitishga kirgizmoqchidim, uni ham bu yoqqa, xotinimga tilla uzuk olib bermoqchidim, uni bu yoqqa va hokazo. Xullas, bu ikkalasi bo'shadi. Bo'ldi, bu sizga уже kerak emas. Bu sizga kerak emas. Mana qarang nima qilasiz. Bugunni o'zida darsdan keyin hammasini ishlamaysizda, faqat miyani bo'shatasiz. Bu kechqurun qilish lozim. Miyani butun bo'shatasizda, tasavvur qilmaysiz qanaqa uxlaysiz. Xuddi gudakda uxlaysiz. Miyangizda hech narsa sizni chalg'itmaydi. Mazza qilib uxlaysizda, ertalabdan mana shu narsani butun kallaga, sovuq kallaga mana shu narsani yana birikta g'oyalar chiqib keladi, uni bu yerga qo'yasizda, keyin ikkalasiga bo'lib tashlaysiz. Bo'ldi, shu bilan sizga bu kerak emas. Shu bilan sizga bu kerak emas. Ketdi darsh. Keyin qarang. Bu ketdi. 3 taga bo'lib tashlaymiz buni. Maqsadlar o'zim, oilam va biznes. Maqsad orzu. Orzu, oila, oila va biznes. Endi hamma narsa miyadan chiqarganimizdan keyin, bo'lib tashlaganimizdan keyin tosh, qum, suv alohida. Endi bularni bu yoqqa o'tkazamiz. Olamiz. Так. Mana bu ikki qavatli uy. Уже fokus qilib, mana ko'rasizmi, siz g'oyangizni sezib turibsiz, mana ko'rib turibsiz. Bularga уже qaramaymiz. Bunga turibsiz, faqat bunga qarab turibsiz. Так, ikki qavatli uy qilmoqchiman. Kerakmi menga bu narsa? O'zi kerakmi? Nima uchun qilmoqchiman? Chunki hamma ikki qavatli uy qurgan uchunmi yoki haqiqatdan o'zim uyimga sig'mayapman, 8 ta bolam bor, onam, otam men bilan yashayapti. Bizlar sig'ishimiz kerak. Agar haqiqatdan sig'ishingiz kerak bo'lsa, bu demak sizga kerakli maqsadlar. Esingizda bora, kerakli kerak emas orzu niyatlar. Kerakli. Agar haqiqatdan oilangiz katta bo'lsa, agar bor yo'g'i bitta bolangiz bilan, 3 ta bolangiz bilan yashasangiz, katta ikki qavatli uy kerakmi menga? Chunki bu
pasiv bo'lib ketadi. Ertaga sizning xarajatlaringizni ko'paytiradi xolos. Sizga hech qanaqa daromad olib kelmaydi. Sotilishda ham katta uyni sotganda zararga kirib ketadingiz. Bundan tashqari bog'bon bo'lish kerak. Xotiningiz misol uchun bir umr ishlash kerak u yoqda tozalashga. U bilan misol uchun aylangani chiqaman desangiz ham u doim charchagan bo'ladi. Kerakmi? Yo'q, kerak emas. Faqat mana shu yerga qo'yasiz. Сомнение буса, шубхали нарса буса, мана шу ерга қўя. Инсон исломда ҳам келтирилган шубхали нарсадан ўз-ўзимизни олиб қочишимиз шарт. Шубхали нарса. Так. Правда олмоқчиман. Ҳақиқатдан у мани ишимни битқизадими ёки қаниқадир имконият манга олиб келтирадими йўқми? Ёки шунчаки мақтанишим учун. Кимдан бу нарса келди? Шубхали пока турибсиз, туриб турсин. Тайландга бормоқчиман. Haqiqatdan mazza qilamanmi oilam bilan? Oilam ham xohlayaptimi? Ha, xohlayapti. Tak, ketdi oilaga. Tak. Yana nimadir misol uchun mana shu yerda mebel qilish yoki o'zing uyingizni remont qilish kerakmi? Kerak. Qanaqadir ilm olish, ustozga palon pul berish Rossiyadagi misol uchun ustozlar 10 ming dollar, 20 ming dollarga o'qitadiganlar bor. O'sha kerakmi sizga haqiqatdan? Zo'r narsami? Zo'r. U ham orzu. Yana nima? Nima bo'lsa ham xullas haqiqatdan kerakli shubhasiz narsalarni prima bu yerga o'tkazasiz. Endi ishlarni biznesda. Так, mana bu g'oya shlakoblok ishlab chiqarish zo'r edi. Lekin qilamanmi yo'q, menga yoqmadimi u narsa yo'qmi? Cho'ta pока shubhali mana shu yerda turib tursin. Так, mana shu baliq boqishga zo'r biznes, lekin imkoniyatim bormi uni qilishga, yo'qmi? Mana shu yerda yaxshilab qarang. Qilish mumkin degan biznes. Qilish mumkin, aynan sizga qilish mumkin. Siz misol uchun Toshkentda 9-qavatda yashab turibsiz. Baliq bilan shug'ullana olasizmi? Yo'q. Shubhali. Так, mana bu palonchi narsani olib sotsam ekan, o'xshata olamanmi, o'xshata olaman. Так, yomoni mazg'oya, yaxshi. Xullas hammasini, yerdan, buyoqdan, buyoqdan, buyoqdan. Так, палон қарзды бериш керекми? Бериш керек. Так, палончи иш берувчи менга палон нарса буйурди. Текинге. Қилишим керекми? Йўқ, қанақа менга кейинчалик нарсалар келтиради, йўқми? Сиз кўриб турибсиз. Сиз кеч нарсани ўйламасангиз, фақат бу ҳақида ўйлайсиз. Так, кейинчалик менга керак эмас. Отмазка қилишим керак ёки тўғри тушунтириб беришим керак, дам беришим керак. Кетти мана шу ерга. Шу билан сизда мусорлар, тошлар чиқиб кетди. Яъни бировни таъсири. Бировни таъсири. Сиз ўз хоҳлаб қилмагансиз бу нарсани. Бировни таъсири бу. Хулас, бу яққа чурвос. Бировни таъсири. Яна бир марта шубҳали нарсани кўриб чиқибсиз. Так, керакми, керак эмасми? Так, бўлди, керак эмас. Мусор. Бу керакми, керак эмасми? Йўқ, бу менимча орзулар бўлсин. Bir kun ikki qavatli uy qurib qo'yaman. Uni onam xohlagan, men ham haqiqatdan xohlayman. Chiroyli uyda yashash. U buyoqda bo'lsin. Так, bu palonchi prado. Menga hozir kerakmi? Yo, ближайший 5 yil ichida menga kerak emas. Unaqa katta 18 litr yedigan mashina kerak emas. Bu ham faqa musor. Keyinchalik balkim xohlab qilib qo'yaman. Так, mana bu nima edi? Bu ham shubhali narsa musor, bu ham shubhali narsa musor. Hammasini tashlab chiqdingiz. Bo'ldi. Ko'rdingizmi? Hali ishni boshlamasdan turib, bizlar bo'shatdik. Mana orzu oilamiz va bizning haqiqiy harakatlarimiz. Mana obro' yap keladi Prado. Siz Prado haydamasdan turib, obro' yap keladi deb o'ylayapsiz, lekin sizning harakatlaringiz shu Prado'ga yarashami yoki yarashmaymi? Man sizga bitta narsani aytaman-da. Paytlar bo'lgan, bizda ham juda zo'r bizneslar yurgan, bizlar ham yangi mashinalardan yurganmiz. Obro'yimiz zo'r bo'lishi uchun. Keyin 11-yilda inkrozga tushganimda chirigan Moskvichda yurdim. O'sha pul beruvchi mijozlar biron marta menga bu narsani yuzimga solmadi. O'sha meni chaqirgandi, o'sha chirigan Moskvichda kelardim. Bu haqiqatdan gap rost. Mani tanigan odam aytib berishi mumkin sizga. Keladim i o'sha payt sezdim. Mashina hech qanaqa obro'yga ta'siri yo'q.
hiç kanaka obruyge tasarı yok. Obruyge siz salohiyat ingiz. Siz şahsiyat sıfatı da. Ki ingiz slaytke utamız, bizler toz alap koyduk. Bizler toz alap koyduk. Кейінгі слайд. Уям, анықлаш ва, аңғылаш ва анықлаш. Бұ ұжы бізге керек емес. Ұжы екінші марта бізлар ішлетмейміз. Бұтан арсан чуынып етегінде, бізлар бір марта бұны ішлет қойганымыздан кейін, біз миямызды, ақылымызды фильтр пайда болады. Ұшанда қайсыдыр малым отоғанымызды, сраз маңшу жарайынлардан тырс-тырс-тырс-тырс миямызды ұтқызамыз. Ұжы езмастан. Дойым еравишта яқшы ямонын ажырашты. Ajratishni o'rganamiz. Shakllantirishni o'rganamiz. Aql bilan ishlashni o'rganamiz. Aynan bu mashq hamda doimiy ravishda ishlaydigan narsa ilmga emas, aqlga qaratilgan. Так, ketdik dalshi. Maqsadlari. Endi bu orzu niyatlar maqsadga aylanadi. Va qilish mumkin bizneslar. Maqsadlarimni yana mana shu yerga o'tkazibmiz. O'tkazib mana shu yerga hisobini chiqaryapmiz, do'stlarim. Orzuyimizni nech pul turadi? Prado bo'lsa prado. 60 ming dollar. Ketdi. Uy qavatli. Mayli aniq bo'lmasa ham taxminan nech pul mo'jal qilamiz? 200 ming dollar yoki 300 ming dollar. Miqdor bilan chiqazibmiz bu yerga. Так, Tailandga aylanishi 5 ming dollar. Vaqo qozo xullas bularni hammasini narxlab chiqarib qo'ydik. Bular bizga haqiqatan kerakli. Biz filtr qilib qo'ydik. Orzularni, maqsadlarni. Maqsadlarni. Endi biznes haqida. Yana bir bor ko'rib chiqamiz. Qilish mumkinmi yo'qmi? Biznes g'oyalar yoki sizda biznes bo'lsa, buni rivojlantirish haqida g'oyalar. O'shalarni hammasini ko'rib chiqamiz. Так, mumkin. Mumkin bo'lishi mumkin. Lekin bundan oldin mana shu narsani так. Bundan oldin hammasini ko'rib chiqdik, mumkin qilish mumkin, balkim qaysidir mumkin emas. U ham musorga ketdi. Bu ham uje bizga kerak emas. Bu ham uje bizga kerak emas. Bizda 1 yillik maqsadga o'tkazamiz bularni. Bizda hamma narxlar qo'yilgan. 1 yillik maqsadga o'tkazibmiz, qaringlar, qiziq narsa. Endi ko'rib chiqamiz. Prado bu yil olmoqchi emasman. Ola olmayman. Real 1 yilda ulguraydigan narsalar. Demak, Pradoga qaysidir Prado emas, Lacetti olaman yoki Malibu olaman oldi. Yaqin o'tkazamiz. Uyni 1 yilda qurib qura olmayman. Uni faqat bu yerda turibdi. Tailandga borib kelishim kerak. Bolalarimga palon narsa qilib berishim kerak. Buni palon narsa qilishim kerak. Bu narsa faqat menga kerak emas. Maqsadlari turibdi. Bu yerda narxlari turibdi. Hamda jami narxini chiqarib qo'ydik. Jami nech pul bo'ldi? Masalan, uchun 1 yilda 50 ming dollarga narsa olib qoldi. 1 yil. Yoki 30 minglik, hamma har xil. 1 yillik real siz uchun mumkin bo'lgan narsani aniqlashtirishingiz kerak. Real siz uchun mumkin bo'lgan narsa. Chunki shunchalik ko'pchiliklar aytadi, maqsadni qo'yavor, erishasan. Yo'q, erisha olmaysan. Hammada imkoniyatlar har xil. Men masalan uchun o'zimga palon narsa maqsad qo'yishim mumkin, mendan boy insonlar 5 barobar ko'p narsa maqsad qo'yishim mumkin va erisha olaman. Men ular narsasini maqsad qilsam, erisha olmayman. U maqsad ham bo'lmaydi, shunchaki orzu niyat bo'ladi. Maqsad bitqazish mumkin bo'lgan narsa. O'shanda maqsad bo'ladi. Bitqazish mumkin bo'lgan narsalarni hammasini 1 yil ichida mashirga o'tkazdingiz, 1 yillik. 1 yillik. Hamda rejada, mashirda rejada alohida nima bor? 1 yilda bitqiza olmaydigan, balki 3 yilda, balki 5 yilda, 10 yillik maqsad bo'lishi mumkin, misol uchun bilmadim. Qanaqadir maktab qurib qo'yish, jamiyatga foydali bo'lish, shunaqa maqsadlar ham bo'lishi mumkin. Uni bu yerga rejadagi maqsadlar 1 yil ichida qilib bo'lmaydigan maqsadlar rejaga o'tkazdingiz. Yaxshilab qaravering.
biznesda endi mana bu jami olasizda kartochkani. Summani yozasiz, ilimi bo'lsa ilimi, 30,000 bo'lsa 30,000, mana shu yerga o'tkazasiz. Вот. Bu уже bo'ldi. Bular tushuntirildi. Endi bularni erishish uchun bizlar biznes qilishimiz kerak. Qani dalish ketdik. Так, biznes qilishimiz kerak. Endi rejalashtirishga o'tamiz. Rejalashtirish do'stlar. Bizlar hamma narsani qildik. 1 yillik maqsadlarimiz bo'ldi. 1 yillik maqsadlarimiz. Bu maqsadlarga erishish uchun biznesni qilish harakatlarini qilishimiz lozim. Bizda miqdor chiqdi, bo'ldi. Mana ko'rdingizmi? Mana bu 50,000 dollar mana bu yerga o'tgan. Foto. Mana bu turgan narsa hozir mana bu yerda turibdi. Ya'ni bu davomi. Bu уже narigi maqsadlarimiz alohida turibdi, varoqda yozilgan, chizilgan bo'l. Bizlar u yo'moqchimiz, Tailandga bormoqchimiz, boshqa. Endi pulni hisoblaymiz. 50,000 dollarni bittada uddala olish qiyin. Ya'ni tasavvur qiling, har bitta narsani dekompozitsiya qilib harakatlanish kerak. Kichkina muvaffaqiyatlar katta muvaffaqiyatga olib keladi. Misol uchun hukkizni olganda bitta yeyishda yeb bo'lmaydi. Lekin uni agar so'yib qo'ysak, 1 yil mobaynigi 200 kilolik buqani katta buqa bo'lib tashlasak, bor yo'g'i kunlik porsiyangiz 500-600 gramdan iborat bo'ladi. Yeyish mumkin, yeyish mumkin. Bir yilga bormay bitib qoladi. Kerak bo'lsa bitta oilangizga ham yetmay qoladi. Lekin bitta qarashda juda katta narsa. O'shaning uchun hukkizni doim kesib yeyish kerak. Так, do'stlarim, 1 sekund. O'shaning uchun bularni dekompozitsiya qilamiz, do'stlarim. Mana bu summani bo'lib tashlaymiz. Kvartalga, ya'ni 1 yillik 4 kvartaldan iborat, 3 oylik bo'lib tashlaymiz. Hamda ishlarni, mana bu ishlarni olamizda, mana qarang. Bular уже ketdi. Bizga kerak emas. Rejada bizda boshqa narsaga o'tkazilgan. Bizlarda kvartal turibdi. Endi bu harakatlarni qidiramiz. Так, qanaqa qilib o'sha 50,000 dollarni bir tomondan olganda o'tgan yili sizda daromadingiz 10,000 bo'lgan bor yo'q yoki 15,000 bo'lgan. Siz bu yil 50,000 dollarni ishlamoqchisiz. 2 barobar yoki 3 barobar daromadni oshirsa bo'ladimi? Bo'ladi. 100% bo'ladi. 100% bo'ladi. Qanaqa qilib siz oshirmoqchisiz? Sizning natijangiz mana natija yozilgan. Dekompozitsiya qilganda oxirida o'sha 50,000 dollar qilinishi. Oxirida 50,000 dollar qilinishi. Ya'ni mana sizda bitgan ishlar jami 50,000 dollarga yarasha bo'lishi lozim. Siz balkim bir oy tayyorgarlik qilasiz. Bir oy sizda bitta kvartal 3 oy mobaynida siz biznesni aniqlab yoki o'z biznesingizni strategiyani aniqlab, tayyorgarlik qilib, sinovdan o'tkazib va tizimlashtirish. Bitta kvartalda puli topasligingiz mumkin, lekin siz tayyorlab qo'ydingiz. Keyingi kvartalda men o'zimga kerakli mijozlar jalb qilaman va palon narsa sotaman. 25,000 hali ishlamaysiz. Balkim bor yo'g'i 15,000 ishlaysiz. Bular meni reklama qiladi va yana pul tikaman reklamaga. Bu oy, bu misol uchun 15,000 ishladingiz, bu oy 20,000 ishladingiz. Shu bilan oxiri yoki misol uchun bu oy 10,000 ishladingiz, ikkinchi oy 15,000 ishlasiz, 25,000 bo'lgan oxirgi kvartalda yana 25,000. Shu bilan jami 50,000 chiqib keldi. Shu bilan jami 50,000 chiqib keldi. Va mana bu shu yerda mujal qilmoqchi bo'lgan ishlarni siz harakatlanasiz. 50,000 dollarlik qilib, balkim yana 1-2 ishlarni ko'paytirib qo'yasiz. Keyin esa buni har bittasini fokus qilib dekompozitsiya qiladi. Bu oyda mana shu narsani qilishing kerak. Bu kvartalda shunaqa narsani qilishing kerak. Hamma narsani qilib qo'yganingizdan keyin bu narsa sizda qoladi.
Siz her bitta kvartalda yani 3 oyga bo'lib tashlaysiz. 3 oyga bo'lib tashlaganingizdan 1 oylik maqsadlaringiz keladi. Ishonavering. 50 ming dollarlik misol uchun ishlaringiz katta tuyulishi mumkin. Lekin oyma oy bo'lib tashlab, haftalarga bo'lib tashlab, siz kuniga arzimagan ishlarni qilib shu narsaga erishasiz. Arzimagan ishlarni qilib shu narsalarga erishasiz. Bugungi kunda qilayotgan ishingizni kerak bo'lsa yarimini qilib, siz xohlagan natijalarga erishishingiz mumkin. O'shanda siz ajratasiz, tak bu ishlar maqsadimga, maqsadli ishlar emas. Bu ishlar maqsadli ishlar. Kim tushundi bu narsani? Qani qanday tushungansizlar? Albatta, bekorchi harakatlardan qutulasiz. Kerak emas harakatlarni umuman qilmaysiz. O'shanda siz bilasiz, qaysi harakatlar qilish mumkinmi, yo'qmi? Hozirda hech qayerda ishlamayman. Biznes yo'q, lekin biznes qilishni xohlayman. Ajoyib, xohlagan bo'lsangiz zo'r, o'sha mashqni qiling, sizda biznes g'oyalar paydo bo'ladi. 10 ta harakatimizda 2 ta foydali harakatni ajratib olar ekamiz. To'ppa-to'g'ri. Так, endi do'stlarim, yana 5 minut hozir. Bitta yana tushunib yetamiz. Buni rejalashtirishni o'rgandilaring. Qilib ko'ringlar, 2-3 marta qilib ko'ringlar. Qonun qoidalarini eslang, barcha fikrlar kartaga tushirilishi shart. Tushirilmaguncha ishlaringiz bitmaydi. Har qaysi karta o'zini joyida. Kirish, ko'rish, sezish mumkin bo'lmagan fikr, g'oya hech qachon amalga oshmaydi. Har bitta vazifani to'g'ri ketma-ketligi bo'lishi shart. Bir qilishda bitta vazifa, ya'ni fokus. Bitta kartochkani oldingiz, qanday eng tezlikda, qanday eng zo'r bajaraman. Hammasini to'g'rilab qo'ydingiz va sizda natijalar zo'r.